Toshkentda yuk mashinasi urib yuborgan 22 yoshli kuryer vafot etdi. Assalomu alaykum aziz kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz like bosishni va dunyodagi yangiliklardan eng birinchi xabardor bo'lishni istasangiz obuna bo'lishni unutmang. Kecha 15 fevral kuni Toshkent shahrining Chilonzor tumanida Howo rusumli yuk mashinasi velosipedchini urib ketishi oqibatida u vafot etdi. Bu haqda Poytaxt yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, soat 18:00 lar atrofida Chilonzor tumani TXA Chorbog' ko'chalari kesishgan chorrahasida Howo rusumli yuk avtomobili hamda bir yo'nalishda harakatlanib ketayotgan 2004-yilda tug'ilgan shaxs boshqaruvidagi velosiped bilan to'qnashishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasi ortidan velosiped haydovchisi olgan tan jarohatlari oqibatida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar IIB tergov boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov davom etmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Toshkent shahrining Shayxontohur tumanida avtobus va velosiped o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lgandi. Yo'l transport hodisasi ortidan velosiped haydovchisiga shifokorlar tomonidan birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan.